çocuğa hazır bizde telefon konvura buluyordu. Hazır bizde şu Toshkent İslam İnisti Akbarat Merkezi rahbarı Abror Muhtarları bağlandılar. O kişi bile hazır suhbet etsek. Hava, selamun aleyküm. Assalamu aleyküm, aleyküm selam, rahmetullah. Çeçemiyorsunuz mu? Elhamdülillah. Ahvallar yaşı mı? Keyfiyetler kendi? Rahmet, yakışı keyfiyetimiz. Bana Abror Aka hazır türlü içtimai tarmaklarda gap sözler gördü. Hatta şu aslında koronavirüsün payda buluşu dünya için yakışılıklı hizmetleri yaptı. Yakı da şu insanların mehir akıbatlı buluşu onda yaptı. Umumi olganda fikirlashga, olijanob ishlarni qilishga undayotgan bir vositaga aylandi degan xabarlar ham tarqalmoqda. Mana shu borada qanday fikrdasiz? Albatta endi har narsani qarash nuqtai nazariga bog'liq. O'zi ajoyib bir maqol bor, ya'ni musibat paytida insonning xazinalari yuzaga chiqadi degan. Yer qimirlasa yerni xazinalari yuzaga chiqqanga o'xshagan. Musibatlar paytida insonning insoniyligi birinchi planga chiqib qoladi. Albatta musibat agar ko'lami kengaysa, bu musibatni oqibatida insonlarning asli nasli bir ekanligi, insoniy jihatlarda bir ekanliklari, chegaralar faqat o'zaro bir-birlari bilan aloqa o'rnatishdagi bir siyosiy vosita ekanligini bilishsa, bular ikkinchi planga o'tadi, insoniylik oldinga chiqadi. Buni ya'ni yaxshi taraflardan biri shu. Inson bunaqa musibatlarda bir-biriga ko'mak bo'lishligi, borar joyi aniq ekanligi, ya'ni tushunchasi odamlarni o'sha tezroq yaxshiliklar qilib qolish, birovga ko'mak berib qolish, topgan puli, mablag'i, obro'si vaqtincha ekanligini his qilish, bular insonni juda katta yaxshiliklaridan hisoblanadi. Alloh subhanahu va taolo payg'ambar alayhi salatu vasallamning bashoratlariga ko'ra ba'zan odamlarni zanjirband qilib bo'lsa-da o'ziga tortadi deganlar. Buni Badr g'azotida aytganlar, asrga tushgan ba'zi odamlarni holini ko'rib aytganlar. Lekin bu ma'naviy ma'noda bunday musibatlar, masalan, umumiy kasalliklar mana bugungi kunda bo'layotgan barcha insonni bir xil muammosi bu. Bu millat tanlayotgani yo'q, bu din tanlayotgani yo'q, bu ya'ni chegaralar tanlab o'tirgani yo'q. Hammaning boshiga kelgan bir musibat. Bunday vaziyatlarda barcha ya'ni iymon haqida o'ylay boshlayapti. Dunyoning vaqtincha ekanligi haqida o'ylay boshlayapti. Jinoyatdan qo'l uzish, aloqalarni mustahkamlash, yaqin qarindosh urug'lar bilan aloqa bog'lash. Bular aslida mana bu bizga kelgan musibatdan ko'ra katta yutuq hisoblanadi. Musibat bir ma'noda bizga zarar beryapti, lekin insoniylikka bo'lgan urinishimiz juda katta yutuq. Albatta mana shu jihatlari odamni xursand qiladi. Albatta, mana shunday paytlarda bugun domla kuzatib boryapsizmi? Bugun yurtdoshlarimiz xayr ihsonga bugun chaqlanayotganligi, bir-birini qo'llab-quvvatlayotganligi, ma'nan bir millatimiz birlashayotganligi insonni xursand qiladi. Nima deysiz? Albatta shu. Men o'zim guvoh bo'lganim, ya'ni o'zlari juda boy badavlat bo'lmasa-da topgan mablag'iga, masalan, oddiy maskalar olib ko'chalarda shu biz uchun, masalan, ko'chada xizmat qilayotgan, jonini tikib harakat qilib yurgan ko'chada, ya'ni ishda bo'lgan odamlarga maska tarqatishyapti, oziq-ovqat tarqatishyapti. Hatto men bir mehmonxonani sohibini qilgan, ya'ni mehmonxonasi bor odamni 350 kishiga shu karantin ichida vaqf qilib qo'yganligini, boylar mana har jonliqlar so'yib go'shtlar tarqatayotganligini ko'rib odamni ko'ziga yosh keladi haqiqatda. Hamma siyosiy qarashlar, hamma ya'ni biznes muxolifatlari, raqobatlar hammasi bir chekkaga chiqib qoldi. Hozir insoniylik birinchi planda, bu albatta odamni xursand qiladigan. Bu narsani qo'llab-quvvatlashimiz kerak. Hozir ya'ni bunaqa vaziyatda ba'zi odamning ya'ni e'tibori ham susayib qolyapti. Misol uchun karantindan qochayotganlarni eshityapmiz. Bu nodir bo'ldi, lekin shu ishni qilayotganlar nahotki shu vaziyatda ham ya'ni Allohni tanimasa, insoniy xususiyatlarga e'tibor qaratmasa. Hozir karantindan qochadigan vaqtmi? Karantindan qochib qayerga boradi? Qochib kimgadir yuqtiradi bu kasallik va butun xalq oyoqqa turib bu dushman bilan, ya'ni ko'zga ko'rinmayotgan virus dushman bilan jang qilib turganda bunga qarshi xiyonat qilishga urinish. Bu noto'g'ri narsa.
Manaqa bunga o'xshagan vaziyatlarda mana bu ishlarga ham e'tibor qaratish kerak. Bugun o'sha haqiqiy xalqning, millatning qahramonlari ko'zga ko'rinyapti. Xavas qilyapmiz. Biz ham qo'ldan kelgancha bu yaxshilikka hissa qo'shishimiz kerak. Albatta, domla, aslida bir shirin so'z ham bizning muqaddas dinimizda bir sadaqa hisoblanadi. Lekin mana shu ozgina bo'lsa-da o'zida borini bu boshqalar bilan baham ko'rayotgan, o'zini birodarlarini hayoti uchun qayg'irayotganlari uchun ajri ham mukofoti ham buni yuksak, to'g'rimi? Albatta, payg'ambar alayhissalotu vassalomning hadislarida sahih rivoyatlarda kelgan mana shunaqangi ommaviy balolar kelgan paytida inson o'zini qanday tutish kerak? Agar bu balolar albatta Allohni bir imtihoni deb bilsa, Allohni aytganidan boshqa narsa bo'lmasligiga e'tiqod qilsa va uyda qimirlamay o'tursa degan rivoyatda matn keladi. Ya'ni vabo tarqab ketmasligi uchun uyda qimirlamay o'tursa, agar shunga vabo kelib yetmasa ham, o'lmasa ham shahidlik maqomini oladi deganlar. Shahidlik maqomi kimga beriladi? Shahidlik maqomi aslida islomning muqaddas tushunchasi bo'lgan mujohidga beriladi. Xuddi jangda dushman bilan, ya'ni yurtingizni bosib olishlik uchun zulm bilan kelgan dushmanga qarshi qurolli jangda odam o'lsa shahid bo'ladi. Juda og'ir ish bu. Mana shu ishni vabodagi sabr qilgan odamlarga berilgan. Payg'ambar alayhissalotu vassalom buni jihodga tenglashtirganlar. Odam uyda o'tirib bunday vaziyatda o'sha umum xalq, umum bashariy bo'lgan muammo uchun o'zini qo'lidan kelgan yordamiga harakat qilayotganlarga juda katta ajr, juda katta mukofot va'da qilingan. Bu mukofotdan umid qilishimiz kerak albatta. Albatta, domla, yana bir narsani aytishimiz kerak. Afsuski, mana shunday paytlarda bu vaziyatdan foydalanib qolishga urinayotgan, narsani olib qimmat sotishga urinayotgan, bugun masalan o'sha 30 ming so'mga olib boriladigan joyga mashinasida 150 ming so'm, 200 so'm, 200 ming so'm so'rayotgan muvaffaqiyatlar ham uchrab turibdi. Davlatimiz rahbari ham mana shunday odamlarga qarata eslatib qo'ydilar, buyurmaydi baraka topkir bu topganing degan bir ma'noda. Dinimizda bunday vaziyatda bunaqa yo'l tutish ham qattiq qoralanadi, to'g'rimi? Albatta, bu o'sha fikri dunyo qarashi juda tor, ya'ni o'limni hali uncha haqiqatiga yetib bormagan, topgan pulim shu dunyoda meni qutqaradi deb o'ylagan odamlarni misoli. Buni Qur'oni Karimda Nuh alayhissalomning misollarida u kishini o'g'illarini Alloh subhanahu va taolo misol qilgan. O'zi butun insoniyatga umumiy balo kelib turgan paytda, ya'ni to'fon balosi kelganda, keyin bu kemaga chiqqin, qutulasan deb Nuh alayhissalom o'g'illarini chaqirsalar, "Yo'q, men toqqa chiqib olaman" degan. Ya'ni o'sha shu toqqa chiqib qutulishlikni o'ylagan. Lekin tog'ni ham o'sha to'fon olgan. Xuddi shun singari bugun shunday bir to'fon ostida turganda kemaga chiqish, ya'ni insoniylik kemasiga chiqish, o'zaro bir-biriga yordam berish masalasi bo'lib turganda, to'satdan 30 ming pulni 20 ming pul ustiga qo'yib topaman deyotgan odam xuddi shu toqqa chiqib qutulaman degan odamga o'xshaydi. Qayoqqa qutiladi? Nimasiga buyuradi uni? Albatta, bu noto'g'ri narsa. Men kecha yana bir ajoyib bir xayriyani guvohi bo'ldim. Toshkentdan Samarqandga, Buxoroga bir nechta avtobuslarni, mashinalarni tekinga qo'yib, o'zlari boy odamlar emas shular. Taniymiz. Shular bir tiyin pul olmasdan Toshkentda qolib ketgan xalqimizni, millatimiz vakillarini tekinga joyga yetkazib qo'yishyapti. Men hali yuqorida bir maqola aytdim. Musibatlar paytida insonlarning ichidagi xazinalar ko'rinadi. Kimning ichida tillosi bor ko'rinadi, kimning ichida o'sha qora ko'miri bor u ham ko'rinadi. Shuning uchun bunaqa musibatlar paytida odamlarning qiyinchiligidan foydalanib pul topishga harakat qilayotganlar juda pastkashlik, juda noto'g'ri tushunchadagi odamlar. Bularga Alloh taolo shifo bersin, insof bersin. Bizni mana bunday odamlar safida qilib qo'ymaganiga Allohga hamd aytishimiz kerak, shukr qilishimiz kerak. Albatta, rahmat domla, qimmatli fikrlar uchun. Bugun mu'min musulmonlar ham mana shu muqaddas bir farzlarni ado etishi yurtimizga tinchlik, xotirjamlik so'rashyapti. Bu ham bir bunda ham bir katta hikmat bor. Men domla gapni, so'zlaringizni eshitib bir narsa esimga tushdi. Saudiya Arabistonida bo'lganimda guvoh bo'lganman. Odamlar o'sha masjidlarda kimdir suv tarqatib, kimdir ne'matlarni tarqatib, faqatgina bir savob olish uchun, rahmat aytish uchun shunchalik kuyib pishishlarini, bir-biri bilan savob olish uchun musobaqalashayotganini ko'rganimda havas qilganman.
Bugün ko'zimizga shu gaplarni gapirib, bugun bo'layotgan voqealarni ko'rganimizda ko'zimizda yosh qalqyapti. Bugun bizda ham bor ekan shunday odamlar. Bular ko'p ekan. Bundan kunga bular bir-birini qo'llab-quvvatlayotganlar safi ko'payib borayotganligi albatta har birimizga g'urur beradi. Mana shunday yurtimizni, shunday insonlarimizni Alloh o'z panohida asrasin. Sizga dasturimizdagi ishtirokingiz uchun rahmat aytamiz. Rahmat sizlarga ham. Alloh kuch-quvvat bersin, salomat bo'linglar. Rahmat nomlar. Xo'p. Qadrlarga mana shunday gaplar. Albatta, qarang. Salomat bo'linglar. Sog' bo'linglar. Xo'p.